Assalomu alaykum hammaga. Mana ona bolalar so'raganlar uchun. Bolasi sog'liq, enasi 6 tish. Bo'ylari 85. Ko'ravering. Mana bo'ynida qo'ng'iroqlari ham bor. Bolasini ko'ring, siz bolasiga e'tibor beringlar sizlar bir. Qulog'ini ko'ring bu jonivorni. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bolasiga laqab to'qib qo'yganman, Kilichga, Qora Shahzoda. O'zi qiz bola bo'lsa ham, lekin jonivor zo'r narsada. Ana, quloqni ko'ring. Qora Shahzoda. Telefon qilaverasizlar. Ona bolalar, ona bolalar. Bolasi sog'liq. Bo'yi 85 plus, bolasi sog'liq. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Bolaga bir e'tibor berib qo'yasizlar, bola qulog'iga.